Assalomu alaykum, do'stlar. Mana stol stulimiz, rotan stol stulimiz. Qashqadaryoga ketyapti. Hozir sizga yuklab jo'natib yuboramiz. Buni narxi 2,5 million so'm. Jigarrang rangda. Hop, oynalarni chiroyli qilib mana o'rab, streshlab, shag'al ketmaydigan qilib berdik. Bizni manzil Namangan viloyati Pop tumani, Patir bozorida. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasiz. Telefon nomerimiz 94 680 38 77. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Boshqacha ranglari ham bor. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Hop, mana kimga kerak bo'lsa, oq rangidan, keyin jigar rang, mana ko'chada ko'rganingizdek. Hop, mana серый rangda. Kimga kerak bo'lsa, sexni o'zidan birinchi qo'l bemalol qilib beraveramiz. Telefon nomerimiz aytganimdek 94 680 38 77 aloqaga chiqaverasizlar. Biza to'rttalik, oltitalik, sakkiztalik, 10talik, 12talik ham qilib beraveramiz. Hop, mana dumaloq varianti, bu to'rttalikniki. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerimiz aytganimdek 94 680 38 77. Plastik kartalarimiz ham mavjud. Bemalol plastik kartalarimizga chet davlatlardan pul tashlashingiz mumkin. Shu nomerda Telegramimiz ham bor. Bemalol Telegramga aloqaga chiqaverasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.